Assalomu alaykum hammaga. Hop, bugungi darsimizda o'sha o'tgan dars tushuntirib bergan raqamni ya'ni tasodifiy raqamlarni topish projeksiyasini, ya'ni ozginagina o'rgangan narsalarimizdan amaliyotcha qilamiz va bugun ham yangi narsalarni o'rganishga harakat qilamiz inshaalloh. Hop, endi men hozir qiladigan ishim, to'g'ri o'tgan darslar o'tmaganman, lekin hozir ham tushuntirib boraman, ya'ni nima qilib turganimni. Hozir men sizlarga kutubxonasini, ya'ni Pythonni biron bir kutubxonasini chaqirishni ko'rsatmoqchiman. Hop, biz birinchi qiladigan ishimiz tasodifiy raqamlarni topish uchun biz randomdan foydalanamiz. Random kutubxonasida, ya'ni import degani bu, ya'ni import qilamiz, ya'ni chaqirib olamiz random kutubxonasini. Ya'ni endi men hozir chaqirib oldim bu kutubxonani. Xo'p, endi keyingi qiladigan ishimiz, ya'ni dastur kodida o'yinchi taxmin qilish kerak deyapti. Bu yerda dastur kodida o'yinchi taxmin qilish kerak, ya'ni taxminni yozamiz biz hozir bu yerda. Xo'p, masalan rand deymanda, random, ya'ni mana shu kutubxonadagi random o'zini, ya'ni randomda o'zini chaqirib oldim hozir bu yerda. Mana kelasan deyapman va mana yerdan randint degan funksiyasi bor. Bu o'zgaruvchi emas, bu funksiya, bu randint va bu yerda men nechidan boshlanib nechigacha tasodifiy raqam chiqsin demoqchiman. Masalan deylik, birdan 10 gacha. Endi biz bu yerda qilishimiz kerak, o'zgaruvchiga 1dan 100 gacha bo'lgan istalgan raqamni yozing deymiz. Mana bu yerda 1dan 100 gacha raqam ketyapti. Keyinchalik dastur o'yinchidan raqamni taxmin qilishini so'rashi kerak deyapti bu yerda hozir. Men bu yerda oxirida yana bitta ko'rgan joyim bor. Ya'ni oxirida qiladigan ishimizni boshidan ham yana bir marta o'qib olib turib qilib ketamiz. Boshida qilinadigan ishlarni boshida qilib ketaman, oxirida qilinadigan ishlarni oxirida qilaman. Qaranglar. 1dan 100 gacha istalgan raqamni yozing. Keyinchalik dastur o'yinchidan raqamni taxmin qilishini so'rashi kerak. Agar foydalanuvchi raqamni topmagan bo'lsa, dastur taxmin qilingan raqam ko'proq, kamroq ekanligini xabar qiladi. Yana urinib ko'rishni taklif qiladi va dastur esa o'yinchi urinishlari sonini hisoblab chiqadi. Shuncha bu yerdan yozib turib, oxirida hisoblab chiqadi deb beradi osongina. Hop, biz bu uchun count degan oddiy o'zgaruvchi ochib 0 ga tenglab beramiz. O'yinchi urinishni hisoblab chiqadi, qilingan urinishlar sonini xabar qiladi, oxirida ko'rsatadi bu narsa. Hop, endi men bu yerda while deyman, ya'ni biz takrorlab so'rashimiz kerak. Mana bu yerda qani o'yinchi taxmin qilish kerak va taxmin so'rash kerak. Mana raqamni o'yinchining dasturni taxmin qilingan topmagan bo'lsa, dastur taxmin qilingan songa nisbatan ko'proq ekanligini xabar qiladi va urinish taklif qiladi. Ya'ni urinib ko'rishni taklif qiladi. Yana ham so'ray oladi degandek. True qilamiz, ya'ni bu faqat oldinga, ya'ni faqat rost bo'lib nima bo'ladi, ya'ni yuradi. To'xtash yo'q, bu faqat loopni to'xtatmaydi, faqat oldinga harakatlanadi. Hop, endi keyinchalik dastur o'yinchidan raqamni taxmin qilishni so'rash kerak. Ya'ni biz raqam kiritishimiz kerak bu yerga. Xo'sh, masalan, men hozir qaysidir o'zgaruvchiga kiritishim kerak, ya'ni taxmin degan o'zgaruvchi ochib olaman. O'zgaruvchiga men nima qilaman? Int turida input turida ichiga biron bir raqam kiritishim mumkin. Masalan, biz hozir nechidan nechigacha qildik? 1dan 10 gacha. 1dan 10 gacha son kiriting. Endi biz buni yurib turgan qadamini yozib qo'yishimiz kerak. Endi qaranglar. Count deyman. Count nega bizga sana berish kerak? Nechta qadam yurganini. Chunki bu sana beruvchi. Shuning uchun men bu yerga countni
sana berishi uchun qilyapman. Hozir bu yerda 0 bo'lyapti. Bu yerga tushgandan keyin true bo'ladi, avtomatik yuradi. Demak, bir qadamdan yurib beradi menga. Xo'sh, endi mana to'g'rilab oldik yurishlar sonini. Endi if qilib boshlaymiz. Ya'ni biz shartni tekshiramiz. If agar random sonimiz biz yozgan, ya'ni mana bu taxmin degan o'zgaruvchimiz bor. U taxmin so'zimizni qo'yamiz. Qaranglar, taxmin qilgan so'zimiz random so'zidan katta bo'lsa, nima chiqishi kerak? Print. Xo'sh, sizning raqamingiz katta deymiz. Sizning raqamingiz katta bo'lib ketgan. Cho'zilib ketadi, katta bo'lib ketgansa. So'ng soddagina raqamingiz katta deyman. Xo'p, elif qilaman. Elif. Endi taxmin so'zimizga yozamiz va endi bizni nimamiz, ya'ni kichkina bo'lib qolyapti hozir. Print qilamiz. Bizni taxmin qilgan sonimiz kichkina bo'lib qolyapti hozir bu yerda. Sizni raqamingiz kichkina. Endi qaranglar. Else holatda, ya'ni hozir bu yerda hammasi bir xil ketyapti. Hozir mana rand so'zimiz, ya'ni bu random ichida berilgan so'zi bilan taxmin so'zini solishtiryapmiz hozir bu yerda. Hozir rand so'zimiz, ya'ni biz taxmin qilgan sonimiz randomdan katta bo'lyapti va unisida randomdan kichkina bo'lyapti. Mana shunday tushunsak bo'ladi. Else print qilamiz. Ya'ni aks holatda umuman ko'vdan ham tashqarida, ya'ni biz topgan bo'lamiz. Xo'sh, tabriklaymiz. Hop, endi biz mana bu oxirida qilgan ishimiz, ya'ni hisoblab chiqadi. Ya'ni dastur esa o'yinchi urinishlari sonini hisoblab chiqadi. Hisoblash esa mana bu yerda ketyapti. Ya'ni biz bu yerda siz shuncha marta urindingiz. Count qilamiz. Bizni o'sha sonimizni chiqarib qo'yamiz. Xo'sh, bizda xatolarimiz bormikin? Xo'sh. Bizning xatolarimiz hozircha ko'rinmayapti. Qani random qilib sinab ko'ramiz. Qarang. Xo'sh, endi biz 1 dan 10 gacha kiritib ko'ramiz. 5. Tak, biz xato qilib qo'yibmiz. Xo'p, endi sen stringga nima qo'yding deyapti. Ha, bo'ldi, tushundim. Bu yerda mana biz uni qilib virgul qo'yib ketibmiz hozir bu yerda. Mana kodimda xato yo'q ekan. Sizning raqamingiz katta. 1, 2, 3. Ana tabriklaymiz. Qaranglar. Xo'sh. Siz shuncha marta urinib ko'rdingiz. Ya'ni biz 4 marta urinib ko'rdik. Ya'ni tabriklaymiz deyapti-da. Biz necha marta urinib ko'rganimizni, ya'ni nima qilyapti? 4 marta uringanimizni ko'rsatib beryapti. Ya'ni bu bizga taklif qilyapti. Agar xohlasalaring, mana bu yerda hozir o'chirib turaman. Agar sizlar ya'ni o'yinni tugatmoqchi bo'lsalaring, break degan funksiyamizni yozib qo'yishlar mumkin. Xo'p, bugungi o'tganlarimiz shulardan iborat edi. Sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman, inshaalloh. Keyingi darslarimizga ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.